Biz tadbirkorning murojaatini yaqindan o'rganish maqsadida Urgut tumani G'ijduvon mahallasiga keldik. Aytishlaricha, tadbirkorni loyihasini amalga oshirish uchun mahalliy fermerlar to'sqinlik qilayotgan ekan. Keling, holatni birgalikda o'rganamiz. Xo'sh, tadbirkorning rejasini amalga oshirishiga kim yoki nima to'siq bo'lmoqda ekan? 1-dekabr kuni menga shu notarius orqali berildi, ishonchnoma bilan 3 yilga. 10-dekabrlardan berish ahvol. Shu xaroba bo'yotgandan ko'ra bir chiroyli joy bo'lsa shu yerda, bir yaxshi maskan bo'lsa, yo uy qurayotganim yo'q, yo joy qurayotganim yo'q-ku berga. Shunaqa nimalar qarshiliklar duch kelib kelyapman 8 oydan beri. Hujjatlarning davlat ro'yxatidan o'tishi ortidan hozirda soliqdan 10 million so'mlik qarzdorlik xati kelgan. Texnika olib kelsam ham, bir qurilish ishchilarini olib kelsam ham, bu yerdagi fermer xo'jalik nimasi tenderda meni kontrim deb qarshilik qilmoqchi. 8 oydan beri sud Milisa bo'lib, hokimiyatda hammasi biladi meni. Aslida bu mahallaga bolalar bog'chasi kerakmi? G'ijduvon mahallasiga bolalar bog'chasi kerak. Bu mana shu ko'hna mabansan joyi, akajon bu 3 maktabga mikrochastka. Bizlar bolalarim bir sharoitga qarab yashasin, birgindan bir ongi ochsin bolajonlarimiz. Shunday bolalarimiz bir ongsiz bo'lsayapti. Hozir bolalaringiz bog'chaga qayerga boradi? Shu mana manada bitta xususiy ochilgan, ularga bizlar kuchimiz yetmaydi bolajonim. Mahalla faollarining aytishicha, mazkur maktabgacha ta'lim dargohi faoliyati yo'lga qo'yilsa, 100 ga yaqin bolani qamrab oladi. Mahalla ahlining 30 ga yaqini ishli bo'ladi. Bizga aniqlik kiritib bera olmayapti. Mana kadastr, zemli yer egalari kelib, u kuni ham kelishdi-da, lekin uni hal qilmay ketishdi-da. Shu yerlik fermerning aytishicha, bu yerlar uning hujjatiga qarashli va qurilishni uning o'zi qilishini aytmoqda. Buzib ketilgandi eski bino. Talon-toroj bo'lib ketmasin deb, uy-joy bo'lib ketmasin deb bizga inventarizatsiyada o'lchab ketishdi. Viloyatdan gipprozemdan kelib, ko'rsatib ketishdi. Bizga qaror bir necha bor o'zgarib kelyapti. 18-da ham chiqyapti, 19-yilda ham, 19-da ham chiqyapti. Oxirgisi 2020 yil 15 fevralda chiqyapti Urgut tuman hokimi Mamat Turdiyev qarori bilan. Xo'sh, oylar davomida yozilgan murojaatlarni manzilga borib o'rgangan mutaxassis bu masalaga qanday qaraydi? 2019 yil 12 aprelda 17.1 bilan aka Termobojakdan birlashtir to'g'risida qaror chiqyapti. Undan keyin oxirgi qarori mana shu Xoliq Qulshams Uzumzor fermer xo'jaligiga MTS bog' tog'zor barpo etishga ruxsat berish to'g'risida qaror chiqib, nizoli bo'lib turgan kontor mana kitobda, mana kitobda aka. Mana bu qishloq xo'jalik kartasi aka. Mana bu so'ralayotgan joy, mana qarang, 1591 kontor aka mana. Qishloqning o'rnini bu yerda talabgor fermer xo'jaligi tomonidan aytayapti, menga qarashdi deyapti. Lekin 1591 kontor mana fermerning qarorida 1591 kontor. Fermer xo'jaligi qarashdi mana. 1589 Так, 1590, 1591. Mana bog'chaning o'rni eski. Ano deyilgan. Uni shu to'g'risida mana shu nizoli bo'lib turibdi. 1594. Fermer xo'jaligi bilan tadbirkor o'rtasida. Lekin men 1591 kontor mana qarang. Mana shu joy. Bu joy fermer xo'jaligi balansa kirmaydi. Fermerda qarorda ham yo'q. Kontor kirish haqqingiz yo'q aka. Men kitobga qarayman, kartaga qarayman aka. Ammo fermer mutaxassisga ham fikrini noto'g'riligini aytib, bosim o'tkazmoqda. Konkret naqorat qildilar, bilasiz. Nega haqorat emas? Buni o'rnida murojaat bajarangiz buzaydi. Haqorat emas. Nima uchun buzasiz? Nima sabab uchun 90-chi kontor tepada bo'lsa, siz pastda bo'lsa ekan deyapsiz. Sizga turibdi shu yerda. Nima uchun 92? Buni 90 tepada. 92 emas, u 91. Ma'lum bo'ldiki, ushbu kelishmovchilik bir emas, bir necha bor sud idoralarida ko'rilgan. Biroq aniq natija bo'lmagani kamdek, murojaat egasiga ham tahdid qilinyapti. Qurilish qurish kerakmasa bog'chami, balansami o'zimiz quramiz. Bo'lmasa mana Urgutda yaqinda shu masalada odam o'ldi. Mana odam o'lish kerak bo'lsa 5 yildir, 10 yildir o'lim jazosi yo'q bo'ldiga qaytib kelaveramiz. Haqiqat egiladi, bukiladi, ammo sinmaydi deyishadi. Mutasaddilar ishiga borishdan charchagan va qayta-qayta hujjat yig'ishga kattagina mablag' sarflagan tadbirkorning dardiga quloq tutadigan inson yo'q. Vaholanki uning muammosi hal etilsa, bir o'ziga emas, qarovsiz yurgan bolalar hamda ishsiz kishilarga ham nafi tegadi. Tenderda yutib olgan muassasani qurishga 3 yildan buyon to'sqinlik bo'lmoqda. Xulosani o'zingiz chiqaring. Bu kunchingiz Norqulov Bahodir Shafiyev, Samarqand.